Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 27 fevral kuni amalda bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. AnjirPay moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari 24/7 qo'llab-quvvatlash xizmati. AnjirPay Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. Bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. 1 AQSh dollari 12.136 so'm 57 tiyin bo'lib 53 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 14.318 so'm 73 tiyin bo'lib 11 so'm 52 tiyinga qimmatladi. 1 Rossiya rubli 157 so'm 70 tiyin bo'lib 83 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 24 so'm 24 tiyin bo'lib 14 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.